Rossiyadagi yurtdoshlarimiz diqqatiga. Agar siz o'z shaxsiy onlayn biznesingizga ega bo'lib, millionlab rubl daromad qilmoqchi bo'lsangiz, SG School Result sizga aynan azonni professionali bo'lib, qisqa muddatda millionlarni ishlashni tavsiya qiladi. Kursni bir necha yillik tajribali mutaxassislar olib boradi. Azon platformasi Rossiyada joylashganligi uchun kurs aynan musofirda yurganlar uchun juda ham foydali bo'ladi. Xohlovchilar boshqa davlatdan turib ham qatnashib o'rganishlari mumkin. Kurs nimalarni o'z ichiga oladi? Kurs 4 ta tarifda o'qitiladi. Birinchisi oddiy kurs, ikkinchisi premium, uchinchisi premium class va to'rtinchisi premium business tariflari. Xullas, siz video darsliklardan tortib, sizni tadbirkorlikkacha o'zlari yetaklaydigan kursgacha tariflar mavjud. Hayotingizni tubdan o'zgartirish uchun katta summalar shart emas. Biroz bilim olish uchun 4 so'mning o'zi yetarli aslida. Imkon borida, vaqtingiz borida, kuchingiz borida bilim olib, azonda millioner bo'lishni vaqti keldi. Hammasini hozirdan boshlang. Buning uchun ekrandagi telefon nomeriga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, sizlar bilan Zafar Times. Rivojlanayotgan davlatlarda vaqt masalasi tig'iz bo'lganligi sababli ishchilarga tez tayyor bo'ladigan mahsulotlarga talab to'pora ortib bormoqda. Bundan tushunish mumkinki, odamlar vaqtning qadrini seza boshlashmoqda. Tayyor mahsulot sotib olganingizda esa siz nafaqat vaqtni va mehnatingizni ham tejab qolasiz. Bugun biz siz bilan aynan mana shunaqa tayyor mahsulot biznesi haqida gaplashamiz. Kichik mehnatimizni qadrlagan holda videoni oxirigacha ko'rib, like bosishni unutmang. Lapsha ishlab chiqarish uskunasi. Zamon tezlashib borayotgani sari tez tayyor bo'ladigan mahsulotlarga talab ortib bormoqda. Masalan, davlat ishida ishlovchi aholi vaqtning kamligi sababli fast food taomlarini tez fursatda yeb qo'ya qolishadi. Shunga o'xshash tayyor mahsulotlardan biri bu lapsha. Lapshani bir necha minut qaynatganingizda tayyor bo'ladi. Unga qo'shimcha qilib, ba'zi podlevalarni tayyorlasangiz, ovqat tayyor holga keladi. Ko'pincha biz lapshani uyda tayyorlaganimizdan ko'ra, uni do'kon yoki supermarketdan sotib olganimiz qulay bo'ladi. Chunki uni uyda tayyorlash vaqtni oladi. O'ziga yarasha mehnati bor va qo'shimchasiga yana pul xarajat qilishingizga to'g'ri keladi. Xullas, ish ko'p. Undan ko'ra bozordan sotib olganingiz 1000 marta yaxshi albatta. Lapsha biznesi. Uyda lapsha tayyorlash eng kam risk darajasiga ega va kam mablag' bilan boshlash mumkin bo'lgan kichik va daromadli biznes turlaridan biridir. Mahsulotni ishlab chiqarish texnologiyasi oddiy. Mahsulot hamma uchun tanish, ammo ko'pchilik uyda lapsha tayyorlashda qiyinchilikka duch kelishadi. Lapsha tayyorlash jarayoni uzoq davom etadi. Shuning uchun ko'p odamlar xamirni tayyorlab, o'zlari kesishdan ko'ra tayyor mahsulotni sotib olib, uyda uni qaynatib, turli ovqatlar qilishni afzal ko'rishadi. Shu sababli lapsha biznesi eng yaxshi rentabel ga ega bo'lgan biznesdir. Biznes afzalliklari. Xalqan biznesning daromadiga shubha qiladiganlar uchun biz bu biznes tadbirkorga taqdim etadigan asosiy afzalliklarni sanab o'tamiz. Oddiy texnologiya. Ishlab chiqarish jarayoni uyda bir kishi tomonidan tashkil etilishi mumkin. Retseptlarning keng assortimenti. Lapsha ingredientlarining soni 3tadan 15 tagacha bo'lishi. Xomashyodan muammo yo'qligi. Har qanday qulay retseptni tanlash imkoniyati. Deyarli barcha ishlab chiqarish jarayonlari hatto uyda ham avtomatlashtirilishi mumkinligi. Mahsulotni sotish oson ekanligi. Tayyor mahsulot talabi yaxshi. Chakana savdodan ulgurji omborlar, umumiy ovqatlanish korxonalari, yirik do'konlargacha mamlakatning istalgan burchagida ham kichik partiyalar, ham katta hajmdagi lapsha ishlab chiqarish uchun xomashyo mavjudligi. Xomashyo lapshaning asosiy tarkibiy qismlari un va suvdan tashkil topgan. Bundan tashqari ba'zida unga maxsus qo'shimchalar qo'shiladi. Ular mahsulotning ta'mi va xushbo'y xususiyatlarini yaxshilash uchun kerak bo'ladi. Ishlab chiqaruvchidan vositachilar ishtirokisiz xomashyoni optim sotib olish ma'qul bo'ladi. Bunday mahsulotlarni ishlab chiqarish uchun ma'lum xususiyatlarga javob beradigan un kerak bo'ladi. U past suvni singdirish darajasiga ega bo'lishi kerak. Namlik 16% dan oshmasligi kerak. Oqlik darajasi 49% dan oshmasligi kerak. Mahsulotning ta'mi yaxshiroq bo'ladi o'shanda. Uskunalar. Bu uskuna yarim avtomatik tarzda ishlaydi. Asosiysi, u barcha ishlab chiqarish jarayonlarini uyda bemalol bajarish mumkin. Uskuna kichik hajmda bo'lib, uni ko'tarib yurish ham juda oson. Lapsha tayyorlash uchun sizga quyidagi qo'shimcha jihozlar ham kerak bo'ladi. Xamir aralashtirgich, lapsha quritgich, qadoqlash uskunalari. Bu qo'shimcha uskunalarsiz ham kichik biznesni uyda tashkil qilishingiz mumkin, lekin anchagina qiyinchiliklarga uchraysiz va buyurtmalar boshlagandan keyin siz buyurtmalarga ulgurmay qolishingiz mumkin. Buyurtmalar siz o'ylagandan ko'payib borgani sari siz keyinchalik yetkazib berish xizmatini ham o'ylab ko'rishingiz kerak bo'ladi. Uskunaning narxi 500 dollardan 800 dollargacha sotilmoqda. Aynan AliExpress saytida. Video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, obuna bo'lib like bosishni unutmang. Hammaga rahmat.